Xonamiz hamisha yuraversin. Tan-jonimiz sog' bo'lsin. O'zbekistonimiz tinch bo'lsin. Ko'zlaringni ochinglar. Shashlik 6000 bo'ldi bugundan. Gazlar 4100 bo'ldi. Joy kiralar ham oshdi. Shuncha qilganimiz cho'tiga tushyapti, birodar. Taksilar arzon, yo'l kiralar ham arzon, gazlar qimmat, Akram aka. Nimaga shashlik 6000 bo'ldi? Kalla go'sht ham 6000 mi? Ishlik omonlik bo'lsin. Qo'y, 5000ga tushirasizlar, bormi? Ish qilyapti savob. Savobni ko'ti teshik 6000 sotar. Ishlik, omonlik, xotirjamlik bo'lsin. Shashligingizni yegan odam yaxshi bo'lib ketsin, aka. Birortasi uyqusi kelmay ketdi. Yetkazgan bu. Shifo bo'lsin sizga shashliklar, ilohim tan-joni sog' bo'lsin. Dunyo turguncha o'tiring. Allohu akbar.